assalomu alaykum hurmatli talabalar bugun sizlar bilan psixologiya umumiy psixologiya fanidan diqqatning asosiy xususiyatlar mavzusini o'tamiz darsning darsning o'tishining o'ziga xos bo'lgan maqsadi mavjud bo'lib birinchi diqqat va uning xususiyatlari nazariy mohiyatini ochishga qaratamiz diqqatning asosiy xususiyatlar ketma ketlarini ajrata olamiz va ola, mavzu yuzasidan bilimlarni mustahkamlab olamiz kutilayotgan natija birinchi diqqat nima va uning xususiyatlari nimaga bog'liqligini bilib olasiz ikkinchidan diqqatning asosiy xususiyatlarini farqlay olasizlar uchinchidan berilayotgan ma'lumotlar orqali bugungi kun mavzu mohiyatini chuqurroq anglab olasizbmavzumiz rejalari quyidagilardan iborat diqqat va diqqatning o'ziga xos xususiyatlari diqqatning asosiy xususiyatlari diqqat xususiyatiga bog'liq olimlar yondashuv diqqat qiling diqqat deb nima aytiladi diqqat bu hamma narsadan chag'igan holda tanlovli yo'naltirish ongni muayyan obyektlarga ma'lum bir faatga jamlashdir diqqat bu maxsus aqliy jarayon emas lekin u barcha l jarayonlarga kiritilgan va ulardan ajralmas ularning muvaffaqiyatli va aniq ishlashini ta'minlaydi diqqatning belgilari faoliyatning bir birini boshqasidan ustunligi bilan aqliy hissiy va motor aolligni oshirish andi diqqatning o'ziga xos bir xususiyatlari mavjud bo'lib bunda faollik yo'nalish kenglik murakkablik jadallik barqarorlik kabi sifatlardan iborat sifatiga mahsuldorlik va bemahsuldorlik yonalishga tashqi va ichki kenglikka hajm va taqsimlangan murakkablikka oson va qiyin jadallikka yuqori va quyi barqarorlikka barqaror va beqaror sifatlari kiradi diqqatning asosiy xususiyatlariga quyidagicha ta'rif beramiz ya'ni diqqatni bir qancha xususiyatlarga ega bo'lib ularning asosiy diqqatning kuchi va barqarorligi diqqatning ko'lami diqqatning bo'linuchanligi bilan iboratdir diqqatning xususiyatlariga yana kenglik hajm taqsimlanishi jadallik yuqori va quliyligi barqarorlik beqaror v barqarorlik yo'nalganlik tashqi va ichki faollik semai va maqsuddor emas murakkablik oson va qiyin xususiyatlarga ega diqqatning bir necha xususiyatlariga diqqatning ko'chishi diqqatning ko'lami diqqatning kuchi va barqarorligi diqqatning bo'linishi diqqatning tebranishi va parshooga kiradi diqqatning bunday xususiyatlar ilmiy nuqtadan nuqtai nazardan tahlil qilinganda uning bir biridan farqli xususiyatlar mavjud misol tariqasida diqqatning bo'linishi ma'lum bir obyektdan ikkinchi obyektga ko'chish diqqatimizni ko'chish ma'lum bir obyektdan ikkinchi obyektga yana qaytib o'sha obyektgako'ishmi bu diqqatning bo'linishi auditoriyada talab turgan holatida daftarida turgan holatda eshik ochilib yoilishi bu diqqatning bo'linishiga misol bo'la oladi diqqatning xususiyatlari diqqatning hajmi ayni bir vaqtda odamning idrokiga singishi mumkin bo'lgan narsalar miqdori bilan belgilanadi diqqatning taqsimlanishi ayni bir vaqtda diqqatni bir necha nars, narsalarga qaratilishiga bog'liq diqqatning to'planishi diqqatning bir obyektga qaratilishi bilan bog'liq diqqatning barqarorligi odam o'z diqqatini biron bir narsa yoki hodisalarga uzoq vaqt davomida muttasil qarata olishi bilan belgilanadi diqqatning ko'chuvchanligi esa bu diqqatning bir narsadan ikkinchi bir faoliyatdan bir faoliyatda ikkinchi bir faoliyatda ko'chish xususiyati hisoblanadi diqqatning barqarorligi diqqatning ko'chishi diqqatning taqsimlanishi diqqatning bo'linishi va diqqatning barqaror va beqarorligi mavjud diqqatning asosiy xususiyatlari shular jumlasiga kiradi diqqatni hukmronlik qiluvchi sifatiga xususiyati shundan iboratki u qo'zg'alishda yangi hosil bo'ladigan markazlarni faqat tiyib qo'ya olmaydi balki so'z qo'zg'aluvchanlarni o'ziga jalb etib uning ustida yanaga kuchayishiga ular ustida ko'proq darajada ustun qilishga qodir hisoblanadi buni rus olimi o'zining diqqat o'ziningnaar keltirib o'tgan bugungi mavzumuz diqqatning o'ziga xos xususiyatlariga bag'ishlangan edi hurmatli talabalar bugungi ma'ruza mashg'ulotimizda foydalangan adabiyotlarni keltirib o'taman bular erdash qoziyevning umumiy psixologiya ikki ming yil nashri damezoni atlas psixologiyasi va giper ohi psixologiya kurs leksiya kitobi to'qson yettinchi yil nashrda chiqqan kitobidan foydalandim Et dileğiniz için batakon rasman